O pach un sotoboldam, soň dan hamar kordam, dgon alar kilgun cha, pşiray çırın külçe. Erde keler mihmanlar, külçemden bahra olar. Ushbu film maxsus Retro Yulduzlari Telegram kanali uchun sifatli formatda montaj qilindi. Quyosh yangi kundan urar bong. Ko'rinmas. Qo'li, oyog'i ham bilinmas. Maymoq kabi yo'l oshar. Bumni xamirga o'xshar. Juda qiziq ketar. Qaytaman, kuzataychi uni hamon. Qolay eslab, bumni boshlab kelay. Xamirini izlayotgandir har qalay. Tug'ildi mana imkon. Oshpaz quyosh qizdirar tosh qozon. Qizartirib pishiray kulcha, yegan desin bursildoq buncha. Chetlari qarsildoq. O'rtasi esa yumshoq. Hayron qolsin mehmonlar. Ta'mi o'rmonni eslatar. Mana shunday katta. Mazali bo'lar albatta. Chetlari qarsildoq. O'rtasi esa yumshoq. Qizartirib pishiray kulcha. Yegan desin bursildoq buncha. Qiziq, qayga ketdi xamirim? Qochib qoldimi? Quridi shurim. Tog'arida ko'rinmas, qaydaligin kimsa bilmas. Endi nima qilaman? Uni qaydan topaman? Bo'lmasa shirin kulcha, dasturxon bezamas uncha. Dugonalar nima yer? Maqtalgan kulcha qani yer? Xamiringiz ertalab
toshib tushdi ishdan. Asta yurib emaklab kesib o'tdi o'rmondan. Yuraverdi, yuraverdi, hech to'xtayin demadi. Yedi u maymunjon, olma, qulupnoy, marjon. To'yib ichdi buloq suvdan, adirni kesib rosa. Tanladi bir tosh kosa, hozir dam olar, tezroq bormasak ketib qolar. Voy! Ushbu film maxsus Retro Yulduzlari Telegram kanali uchun sifatli formatda montaj qilindi. Voy, bu nima? Bu nima o'zi? Hech xamirga o'xshamas. Kulcha bundan ortiq bo'lmas. Voy, tayyor shirin kulcha. Qanday xushbo'y, qanday bo'rsildoq. Quyosh bobo pishirgan chog'i. Mevalari sahi, o'rmon bog'i. Dugonalar hayron qoladi. Dasturxonim ko'zni oladi. Voy! Endi jonivorlar. Quyosh nondan yemoqqa. Men tayyorman uni bermoqqa. Keling, hech tortinmang. Ziqna ekan deb o'ylamang. Taqsimlaymiz hammaga. Quyon va tulkiga. Qulupnayli joyidan. Tishi o'tkir, olmaxonli esa. Olsin, qarsil dog'idan. Egizak tipratikonlar, sizga maymunjonlar. Xabarchi qushcha olsin, shirin olmali yeridan. Hammaga yetdi mana. O'g'iyam qolmadi menga. Qanday mehmon kutaman? Dasturxonga nima tortaman? Voy! Rahmat sizga jonivorlar. Keltiribsiz mevalar. Endi bezatayin dasturxon. Hademay kelar mehmon. Gullar ko'rki uyimni. Ko'k oq binafsha. Bayram o'tadi shodon. Taralib bo'yi o'rmon. Yosh qoling jonivorlar. Uyda kutar mehmonlar. Yosh qoling jonivorlar. Uyda kutar mehmonlar. Oling, tortinmang. Ular sahiy o'rmon bog'idan. Mag'zi shirin yong'oqlar, mehnatkash olmaxondan. Yangi uzilgan olxo'ri, keltirgan uni bo'ri. Asal, qo'ziqorin, olmalar, bari o'rmon tuhfasi. Oling, mehmonlar, sizga atalgandir barchasi. Oling, mehmonlar.